بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سوال برلتك منا قينانا خجابت لار قرآن اقيد لار نماز اقيد لار لكن من غيبت uyimizda urush qilaveradilar gapirsak ajab bo'pbdi deydilar nima qilishni ham bilmay qoldik javob uchun oldindan rahmat debdilarai قيل للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ان فلانه تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل وتصدق وتؤذي جيرانها جيرانها بلسانها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير فيها هي من اهل النار قالوا فلانة تصلي المكتوبة وتصدق بأثوار ولا تؤذي أحدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي من أهل الجنة رواه إمام البخاري أبو هريرة رضي الله عنه رواية روايات خلنا ده payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ey ollohning rasuli falon ayol kechasi bilan namozda qoim bo'ladi kunduzi nafl ro'zalarini tutadi yana ya'ni sadaqa qiladi va boshqa yaxshi ishlar qiladi ya'ni tili bilan qo'shnilarga ozor beradi deyildi shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki unda yaxshilik yo'q unda xayriyat khayri, yo'q u jahannam ahlidandir yana sahobalar aytdilarki falonchi ayol bor u farz namozlarni ado qiladi kiyimlaridan sadaqa beradi biror kishiga ozor bermaydi dedilar shunda <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shiya min ahli u jannat ahlidandir dedilar mana shu hadis sharifni imom buxoriy alayh rivoyat qilganlar o'zi aslida savol beruvchi mening qaynonam quron o'qiydi namoz o'qiydi lekin tili bilan e, g'iybat qiladi deb aytishligining o'zi g'iybat hisoblanadi chunki aniq manzil aytilib turibdi manzil aytilmasligi kerak qaynonam demasdan turib ba'zi bir ayollar shunaqa qi g'iybat qi qiladiganlar bor lekin quron o'qiydi namoz o'qiydi ularning ahvoli nima bo'ladi degan ma'noda aytsa unda g'iybat hisoblanmaydi lekin mening qaynonam mening singlim mening akam ukam falonchi deb ismlarigacha aytadigan bo'lsa unda bo bu g'iybat hisoblanadi bu kelin o'sha qaynonani oldida yurib balki o'rganib qolgandir o'sha g'iybat qilishlikka undan yuqqandir o'sha qaynonadan bu ham o'sha g'iybatga kiradi shuning uchun qaynonam deb yoki falonchi deb aniq bir kishini aytmaslik kerak unda g'iybat bo'lib qoladi g'iybat bo'lmasligi uchun haligiday mavhum qilib savol berilsa unda g'iybatga kirmaydi g'iybat haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam الغيبة أشد من الزنا غيبة بو الزنا هم كورا كتراق أشد دي راق قرآن الكريم الله سبحانه وتعالى حجرات سورة سلام بالله من الشيطان الرجيم ولا يغتب بعضكم بعضا بعض لرنجز بعض لرنجز نغيبة قل أيحب أحدكم sizlarning qaysi birlaringiz o'zining birodarini o'lik holatda go'shtni yeyishni yaxshi ko'radi ana yomon ko'rdilaringizmi odam bir odamning o'lik holatdagi go'shtini yeyishlik qanchalik yomon yana u birodari bo'lsa u tanishi bo'lsa u undan ham yomon ana o'shandoq ekan o'zining tanishi bo'lgan birodarini o'lik holatdagi go'shtini yeyishlik qanchalik jirkanch bo'lsa fakaii ko'rdilaringku yomon ko'rdilaringku g'iybat qilishlikni ham ana o'shanday yomon ko'ringlar deb qur'oni karimda alloh taolo marhamat qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamonalarida shunaqangi g'iybatning hidi sassiq badbo'y hidi taralib ketarekan bir sassiq hid taralganda bu nimaning hidi deganda odamlar g'iybat qilyapti deyishgan ma'lum bir vaqtda shunaqa uh, sezilib qolgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu g'iybatning hidi deganlar endi hozirgi paytda nima uchun bu hidi ya'ni g'iybatning hidi sezilmaydi uh, degan gapga ulamolar aytadiki g'iybat shunchalik ko'payib ketdiki hozir odamlar g'iybatning hidini ham ajrata olmay bilmaydigan bo'lib qoldi xuddi haligi ko'mchi deydi de, ter, teri oshlaydiganlarning ichiga odam kirsa bir daqiqa ham turmasdan qochib ketib qoladi bir daqiqa ham turolmaydi nima uchun shunchalik bb lekin o'sha terini oshlaydigan odamlar ishlasa shu ichida ularning burni o'sha hidga to'lib qolganligi uchun u hid sezilmaydi o'shaning uchun bu hidga shunchalik badbo'y hid dunyoga taralib ketganki g'iybatning hidi uni hidiga burun to'lib qolib odamlar sezmaydigan bo'lib qolgan deydi ulamolar ana o'shaning uchun bir mo'min ikkinchi mo'minni g'iybat qilishligi nihoyatda qattiq gunoh payg'ambar alayhissalom turuvdilar bir bo'yi past ayol kelib savol javob qilib chiqib ketayotganlarida oisha roziyallohu onamiz dedilar ya'ni bo'yi pakanagina ekana pastgina ekana deganlarida faqat ag'dab sen uni yani g'iybat qilding dedilar yo rasululloh undagi bor sifatni bor narsani aytdimku deganlar ha o'sha bor undagi karih narsani yomon nas, ko'rgan narsani aytding bor narsani aytsa g'iybat bo'ladi lekin undagi yo'q narsani aytganingda u tuhmat bo'lardi deganlar ana o'shaning uchun falonchining bo'yi past ekan kiyimi kechagi uzun ekan yoki kalta ekan desa g'iybat bo'ladi nahotki kiyimi haqida g'iybat bo'lsayu o'zi haqida gapirsa g'iybat bo'lmasin deydi ulamolar shuning uchun g'iybat qilishdan mutloq inson o'zini saqlashligi kerak bizda oddiy hol bo'lib qolgan g'iybat bo'lib qolmasinku mana undoq edi bundoq edi mana bundoq qildi deb aytaveramiz u aniq g'iybat bo'lyapti g'iybat qilinayotgan odamning gunohini g'iybat qiluvchi o'zining bo'yniga oladi eng yomoni shu qaysi odam o'zini yomon ko'rgan odamini g'iybat qiladiku baribir ha yomon ko'rgan odamni gunohini o'ziga yuklab olishini istaydi hamma istamaydi xohlamaydi o'shaning uchun g'iybatdan saqlanishlik kerak ulug'lar azizlar aytar ekanlar agar g'iybat qilingan odamning gunohini g'iybat qiluvchi odam o'ziga olishligini avvalroq bilganimda ota onamni ko'p g'iybat qilib qo'ygan bo'lardim deganlar ya'ni olamdan o'tib ketgan ota onamni ko'p g'iybat qilardim sh tiriklik paytida deganlar o'shaning uchun g'iybat qilishlikdan inson o'zini saqlashlik kerak va alloh subhana va taolo mana qarangki oddiy bir qo'shnisiga tili bilan ozor bergan ayolni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jahannamiy dedilar qancha u namoz o'qisin kechalari bilan ibodat qilsin qur'on o'qisin sadaqalar qilsin farqi yo'q u o'sha qilgan şey e, tili bilan bergan ozori uchun g'iybati uchun demak nima qilar ekan jahannam ahlidan bo'lib qolar ekan alloh taolo o'zi asrasin barchalarimizni hidoyatni bardavom qilsin